Assalomu alaykum, Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Bugungi videoda juda ham oson tayyorlanadigan, retseptda tuxum ishlatilmaydigan, yengilgina mazali shokoladli pirog tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz quruq masalliqlarni elda o'tkazib, yaxshilab aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun elga 1 choy qoshiq vanilin, 3 choy qoshiqda kakao, 1 choy qoshiq zaxretil va 1 stakan unni solamiz. Yaxshilab elidan o'tkizib aralashtiramiz. Ishlatayotgan stakanim 230 ml stakan. Mana endi boshqa idishga 50 gram maydalangan shokolad solamiz. 100 gram sariyo yoki margarin ishlatsa bo'ladi. Ustiga solib eritib olamiz. Xolasanglar mikrovlnovkada, xolasanglar parda eritsanglar bo'ladi. Endi yaxshilab aralashtiramiz. Bir xil massa bo'lishi kerak. Massamiz tayyor bo'lgandan keyin unga yarim stakan shakar qo'shamiz. Shakarni ham yaxshilab aralashtirishimiz kerak bo'ladi, yaxshilab erib ketsin. 100 ml sut qo'shamiz. Uni ham aralashtiramiz. Retseptda 200 ml sut ishlatiladi. Birinchi 100 ml sut solamiz, eng oxirida qolgan 100 ml sut solamiz. Chunki retseptimizda shokolad eritganmiz, aralashgan sari shokolad qotishi boshlaydi. Shuning uchun eng oxirida sutimizni qolgan yarmini solib aralashtiramiz. Oxirida mana yana 100 ml sut qo'shdim. Aralashtirdim, endi qolipga sosgan bo'ladi. Ishlatayotgan qolipim 25 sm'li to'rtburchak kichkinagina qolip, tagiga ozgina yog' va pergament qo'yib oldim. Xamirni tekislaymiz va oldindan qizdirilgan duxovkada 180 darajada 30-40 minut atrofida pishiriladi. Ungacha ganash tayyorlasak bo'ladi. Ganash uchun 50 gram shokolad va 3 osh qoshiqda qaymoq kerak bo'ladi. Shokolad ustiga qaymoqni solib, mikrovlnovkada eritamiz yoki parda eritsak ham bo'ladi. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz, bir xil massa bo'lguncha. Mana ganashimiz ham tayyor bo'ldi. Endi pishgan va yaxshilab sovigan pirogimiz ustiga ganash qo'yamiz. Ustini xohishga ko'ra, hamma o'zining xohishiga ko'ra bezatadi. Bezat bo'lib, xolodilnikka kamida 2 soatga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana 2 soat ham o'tdi. Endi uni kesib, dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.